بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ ولا تجد أكثرهم شاكرين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بنجو أعرف سورة سنين مبارك آيات لعدن. فبما أغويتني olloh <laughs> taolo bu oyati karimada shaytonning maxfiy rejasini shaytonning va'dasini shaytonni tuzgan yomon rejasini bizlarga fosh qilib oshkor qilib beryapti shayton jannatdan quvilgandan keyin olloh <fabima> al taologa shayton aytyapti meni adashtirganing uchun bandalaringni to'g'ri yo'llariga ya'ni sirotal mustaqim uzraman turaman hamisha ularning haq yo'llariga rahna solib turaman ularni chalg'itishlikka harakat qilaman ularni to'g'ri yo'ldan adashtirishlikka ondishamanularni oldi ortlaridan o'ngi so'llaridan hujum qilaman ularni ko'plarini shukur qilguvchi deb topmassan ya'ni ularning ko'plarini noshukur qilishlikka undayman deb shayton va'da bergan alloh taolo bizga rahmatidan shaytonni bu va'dasini shaytonning bu qasamyodini bizlarga aytib berdi dushmanni rejasini bilish bu g'alabaning bashorati g'alabaning hammasi bo'lmasa ham o'sha rejaga qarshi reja tuzish ahli xayr aqlli odamlarning tadbirlari bo'ladi ana o'shanda inson g'alabaga erishadi demak shayton bizni o'ngi so'limizdan oldi ortimizdan hujum qiladi nima uchun bizni to'g'ri yo'ldan adashtirishlik uchun sirotal mustaqimdan chalg'itish uchun oxirat o'zi bilan birga do'zaxga tushib qolishligimiz uchun har bir banda bir ibodatga erishdimi demak o'sha shaytonning chalg'itishlariga chap berib o'sha ishga muyassar bo'ldi mana shuning uchun olloh taolo qilgan bitta gunohga bitta jazo yozadi chunki nafsning undovi bor shaytonning tortishi bor ammo qilgan bitta savobimizga ta alloh taolo o'nta ajr beradi nima uchun ham nafsimizga qarshi ham shaytonni chalg'itishlariga qarshi bo'lishligimiz kerak chunki shayton aytganidek o'ng usu'limizda oldi ortimizda shayton bizni qon tomirimiz bo'yicha yuradi alloh taolo shuning uchun qur'onda vadeb marhamat qiladi shayton sizlarga beayov yov shuning uchun shaytonni yo'liga bormanglar shaytondan yiroq bo'linglar uning vasvasalarini uning turli tuman hiylalarini to'singlar hiylalaridan yiroq bo'linglar deb alloh taolo marhamat qiladi kim savob yo'lida ajr yo'lida xayru baraka yo'lida yurgan bo'lsayu o'sha savob yo'lida mabodo joni chiqsa uni jannatga kirgizish allohni zimmasidadir deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar mana shuning uchun har birimiz shaytonni makrihiylalarini o'rganmog'imiz alloh taolo ularni bizlarga qur'onda tushirib qur'onda bayon qilib qo'ydi toyinki shaytonni makru hiylalaridan saqlanmog'imiz uchun olloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni tillarida uning makru hiylalarini yomon yo'llarini bayon qildi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hamisha auzu billahi mina shaytonir rajim deb yurardilar ya'ni jannatdan quvilgan shaytonning makridan panoh so'rayman deb yurardilar payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlariga farzandlariga duo qilardilar parvardigoro har bir zararkunanda shaytondan va har bir malomatchi ko'zdan va har bir yomonlikdan panoh so'rayman deb o'zlariga farzandlariga aytardilar shayton bizlarga aytganimizdek oyati karimada o'ng so'limizdan oldi ortimizdan kelgani qanday bo'ladi olimlar aytadilar ularni oldilaridan kelaman shayton bizni oldimizdan qanday keladi oxirat haqidagi e'tiqodimizga shak shubha soladi vaan xolfiim ortimizdan qanday keladi bizlarni dunyoga nihoyatda muhabbatli qilib qo'yadi oxiratni esimizdan chiqartiradi va an aymaniim savob ishlarni bizlarga qiyin qilib qo'yadi o'ngdan kelishligi savob ishlarni bizlarga qiyin qilib qo'yadi vash gunoh ishlarini bizlarga oson qilib qo'yadi mana shunday qilib tajidu shakirin odamlarni ko'plari noshukur bo'lib qolishadi bu hiylalardan najot nimada olimlar aytadilar bu hiylalardan najot birinchisi ixlos qalbni o'nglash amallarni xolis olloh uchun qilish amallardagi xolislik ikkinchisi deydilar ilm hamisha o'qish hamisha o'qish keyingisi solih do'stlar yaxshi do'stlar yaxshi o'rtoqlar bilan birga bo'lish o'zini kamu ko'stini yaxshi o'rtoqlari yaxshi do'stlari to'ldirishligi undan keyin deydilar hamisha qur'oni karimni tilovat qilish qur'on tilovat qilingan joyda shaytonning makri hiylasi kamayadi deb olimlar aytgan ekanlar alloh taolo shaytonni ishlari makrlari to'g'risida bizlarga bildiryaptiki toinki biz undan ehtiyot bo'laylik oxirat fikr hayoli aqlimizdan e'tiqodimizdan uzoq bo'lmasin dunyomizda ham dunyoga nisbatan qanday muomala munosabatda bo'lishligimiz kerak bo'lsa shunday munosabatda bo'laylik savob ishlarni osonlashtirishga gunoh ishlardan yiroq bo'lishlikka harakat qilaylik alloh taolo ushbu oyda shaytonlar zanjirband bo'lgan bir oyda jannat eshiklari ochilib do'zax eshiklari yopilgan oyda shaytonlarning makruhilalari hamla va hujumlari susaygan bir oyda savoblar ajrlar jamlanadigan mavsumda inshaalloh savoblarga ajrlarga erishib iloho gunohlarimiz mag'firat bo'lib dunyoyu oxiratda allohning roziligiga erishmog'imizni nasibi muyassar aylasin